pulni uh, biznesda taqsimlash uchun to'rtta narsaga e, uh, inobatga olish kerak har doim biznesda eng katta muammo sizda daromaddan ko'ra xarajatlar ro'yxati ko'p bo'ladi ya'ni ma'lum bir miqdorda pulingiz bo'ladi besh ming o'n ming dollar qanaqadir summada lekin sizni xarajatingiz har doim ko'p bo'ladi doim mana shu muammoga uchraydi biznesmenlar mana shu holatda qanaqa qilib to'g'ri pulni taqsimlash kerak deganda to'rtta ketma ketlik asosida pulni taqsimlasa har doim kompaniyada ichkarida investitsiya qilgan ya'ni xarajat qilmagan va investitsiya qilgan holati uh, vujudga keladi va pullaringiz qilgan xarajatingizdan ham ko'payishni boshlaydi ya'ni bu qanday tartib birinchisi har doim pulni bevosita da daromadni da oshirishga ta'sir qiladigan xarajatlarni qilish kerak misol uchun xarajatlar ro'yxatida ish haqi yoki arenda yoki bo'lmasa ofisga mebel olish yoki bo'lmasa remont qilish turgan bo'lsa siz bevosita ish haqi xarajatlar bu bevosita daromadga ta'sir qiladi agar ishchilarga ish haqqi bermasa ularni motivatsiyai tushadi yaxshi savdo qilmasligi mumkin yoki bo'lmasa tovar assortimentingiz kamayib qolgan tovar yangi tovar olib kelish kerak yoki remont qilishingiz kerak bevosita sizni sotuvingizga ta'sir qiladigan narsa bu yangi tovarni assortimentlari ikkinchidan bunga bundan ortsa endi agar bevositadan ortsa keyin bilvosita bevosita emas bilvosita savdo hajmiga ta'sir qiladigan xarajatlarni amalga oshirish misol uchun arenda agar arendani to'lamasangiz u bevosita savdoga ta'sir qilmaydi lekin vaqtida to'lab borilmasa sizni arendator chiqarib yuborishi mumkin savdo shahobchasida faoliyatingizni to'xtatishingizga qanaqadir choralar ko'rish mumkin yoki bo'lmasa soliq larni o'z vaqtida to'lamagan bo'lsangiz soliq tomonidan hisob raqamlaringiz bloklash tekshiruvlarga tushishingiz mumkin bu ham bilvosita savdogizga ta'sir qiladi u to'lovlarni qilishlik endi bevositadan bilvositan ortgandan keyin uchinchi navbatda kompaniyada sharoit yaratishga xarajatlarni yo'naltirish kerak sharoit ya'ni agar ofisda kompyuterlar yo'q qanaqadir jihozlar yo'q sharoit ishlash uchun yaxshi sharoiti kam bo'lsa undan ortgandan keyin o'sha narsaga yo'naltirish kerak va oxirgi navbatda imidj yaratish status yaxshi qimmat sh mebellar remontlarni ofislarni remont qilish jihozlarni olishga ana undan keyin ishlatishg bizada ko'pchilik tadbirkorlarda xatolik teskarisidan boshlaydi birinchi qimmat remontlar qiladi qimmat ofislarni oladi lekin qolgan asosiy narsalarga keyin pul yetmay qoladi agar mana shu tartibda pulni doimiy taqsimlab borsa biznesda har doim pullari xarajat emas investitsiya qilgan bo'ladi va doimiy pullari ko'payishiga yordam beradi